O'rtoqlar, bugun yana 16 aprel, mana tovarlar ketyapti. Hazara qishlog'i ketyapti, mana Ustobob ketyapti. Mana bu egalari, bu har doimgi klient. Mana usto. Ustobo, tovarlar sifati qanday ekan? Sifati a'lo, zo'r, narxi ham zo'r. Aytgan kelishilgan narxga oldik, нормально hammasini. Material zo'r, kelib olaveringizlar, xaridorlar. Boshqa kishiga tavsiya berasiz bu? Hammaga tavsiya beramiz, kelib olaverish. Mayli, Tovariga to'g'ri. gap yo'q. Mayli, ustobo, sog' bo'ling siz ham. O'rtoqlar, mana Hazara qishlog'iga 70 dona Quvasoy chek sheperlardan qilib berganmiz, o'rtoqlar. 52 ming so'mdan donasi, ideal sheperlar, sifati garantiya. Keyin mana 14 ga 4 lik stropellardan 40 dona qilib berganmiz. 132 ming so'mdan donasi, 14 ga чисто 4 lik ideal 100% sosna stropellar, o'rtoqlar. Keyin mana чисто 4 ga 4 reykalardan qilib berganmiz. 162 metr, 8 mingdan chiqqan metr, ideal singan pingan qo'shilmagan bir reykalar. Keyin чисто mana 9 ga 2,5 lik дымовка mizdan qilib berganmiz. Slipdagiga 60 mingdan donasi. Sifatini ko'rishinglar mumkin. Slipni o'ziga чёткий dan, keyin российский sliplarimizni 20 mingdan qilib berganmiz metrini. Keyin российский balonlarimiz bor, 8 ga 14. Bular 130 mingdan qilib berganmiz donasini. Xo'p, keyin mana xo'sek, mana bu kanyoklarimiz, keyin mana SMP, hamma narsalarni taxlab berganmiz, o'rtoqlar. Hamma stropelalar, reykalar, hammasi sifat ideal, ko'rasizlar. O'rtoqlar, videoga layk bosib, obuna bo'lib, qurilish qilmoqchi bo'lgan tanish bilishlarga borib ko'rasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Kech kanali. Mazur Qashqadaryo Shahrisabz, chorshanba. Bu sizdan bir ikki og'iz gapirasizmi? Nima deyman endi, bo'ldi, hamma narsani olgan bo'lsak. Yoqda bu sizga. Yoqdimi deyman? Yo'q, hamma narsa bo'ladi, material yaxshi, yomon emas. Bu sizga ham rahmat, sog' bo'ling bu. Mayli, rahmat, Ha, sog' bo'ling. Katta. Har doim klient bu. Ha, ideal, o'rtoqlar, ko'rasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.